Nega boshimni tuz bilan yuvdim? Hozir shu haqida gaplashamiz. Boshni bir haftada bir marta tuz bilan yuvish uchun uch sabab. Sizlar uchinchisini umuman o'ylab ko'rmagansizlar. Oxirigacha ko'ring, juda ham foydali ma'lumot bo'ladi. Birinchi sabab: tuz boshdagi har xil o'lik hujayralarni yo'qotish hisobiga oq sochlarni kamaytirish va qora sochlarni yana ham mustahkam o'sishiga yordam beradi. Ikkinchi sabab: tuz противомикробный, противобактерицидный holatga ega bo'lgani hisobiga boshdagi har xil kasalliklarni oldini olish va ularni davolashga yordam beradi. Va yana bitta zo'r tomoni, tuz bosh yog'li sochlarni mayin qilishga yordam beradi. Bu eng zo'ri. Uchinchi sabab bo'lsa, hamma qiynaladigan qazg'oq kasalligi. Tuz boshingizdagi qazg'oqlarni butunlay yo'qotishga yordam beradi. Bundan foydalanib ko'ringlar albatta. Boshida har doim qazg'oqi bilan qiynaladigan tanishingizga jo'natib qo'ying. Unga foydali bo'lsin, menga obuna bo'lishi va layk bosishni, jo'natib qo'yishni unutmanglar. Menda bundan-da foydali kontentlar juda ham ko'p.